biz davogarmi yoki davoxo'rmi yurtimizda uyimizga izchil o't ketib turmasa xish aqribo xalqimiz uyiga so'linib ochliqdan o'lib turmisa insonlik qilibidan chiqqan vakshiy zulm va irqi qirg'inchiliklar yangi uslub va siyosat bilan yurgizilib qalbimizni mojib turmasa yana xitoyning bu qurlarga tizsiq sig'mog'odak jinoyatlari bizni laxta laha qilib turmasa biz uchun davoning qilchi ahmid yo'qmi Əslə dəvəyamız 1949-cu il Hıtay əsarlığı məbtula bolğan çiğimizlə başlanğan idi. Şuğ biz əzəldən bu dəvəni Hıtayın küllük siyasi cinayətləri bilan bağlamasdan vətənnin azadlığı və müstəqil dövlət dəvasını əsas qılışdan əhmiyət toğrusnda çıx toxtulub qaldıq. Bu gün Hıtay vətinimizdə cəza lağırı quruş, məscidçi qış, dinni çəkləş, nüfusni çəkləş, hıtaylaşdırış, iqtidadımız və qımmət qarasdırımızni dəpsəndə qılış kultur va madaniyatimizni o'chirib tashlash tashqi dunyodan ayrib e'tishga o'xshash fashist jinoyatlarni sodir qilib kelgan bo'lsa atisi boshqa buguni boshqa keyingi kuni boshqa ism va uslub bilan zulmini davomlashtirib kelmoqda bunimudoimdab kalduq xitoy asoratidin va qulliqidin tal tukis qutulmug'ucha mushnunga o'xshash dabsandichilik va dard alamdan qutulishimiz qat'iy mumkin emas Şunun üçün təşkilat və millət boyunca dəvə yemizni röyşəlləşdirəyli. Nişan və qəyimizə əsasən tuğurlaylı deyirdik. Amma mihaciratdı yiqınqı illərdə meydanğa çıxıb alğan naeyinəq şəxsler cəmiyyətdə ahmiyyətsiz cədal məcrat yeriş, susuz eriqqi kövrük seliş, ekranda jangah yaritish, millətə çöldiki sarabnı köl görüstüş dəvənin yönülüşünü burmalarğa tərləşdi vətənlərin təşkilatlarını səsdiş, ufürütüş, ağcızlaşdırüş və turaqsızlaşdırüş qüvvələri güc çıxarışdı. Şundaqla özləri heç qındaq birliyi al nəticəni qolğu keltirə bilmədi. Biz bu tarixiyyətdən qutuluş üçün tipirlə vasıq işğalçı Xitay Şərq Türqustan siyasətində ciddi burulış meydana qılıb, hər xil rəngbazlıq, aldamçılıq və gözboyamçılıq bilan bəzi siyasətlərinə yol qoyışqı başladı. Vətənnəçidə kişilərə qayıdidan pasport verişə muhajiratdi bo'lsib pasportinin vaqti to'shib qolgan kishilarga pasportini yanglab berishga boshladi t yiqindi turkiya grajdanliqiga o'tib bo'lgan mingga yaqin uyg'urning xitoyga berish uchun vizaa tizim notqanligini anglidiq hatto tuqqan yo'qlash mehmondarchilikqa boshlandiai millatning qayni badiliga va muhojiratdiki tashkilotlarimizning nurg'un qiyinchiliq va badal to'lash natijasida qo'lga keltirilgan turkiya grajdanligini olgan bir qism kishilarning xitoyning visini elish uchun bast basta xitoy alchixonasiga qotirishi xitoynin mahbiy o'mak chiqirib istanbuldagi bir qism kishilar bilan bulung pushqoqda uchrashganligiai ko'plagan kishilarga vatandan telefon kelishga boshlashii degandek bu xitoy ch turi ovib ketdi muhojirati xitoyga qarshi davo'i sug'uq suv emas muz tashyogandak bir kayfiyatnin boshlanayotganligini ko'rotimiz albatta boshqa bir qancha omillarninazardan saqit qilmaymiz ammo bu bayon qilinganlar yei bo'l qilib bo'lmaydigan cho'ng va ochchiq bir haqiqat so'zni yig'inchaqlasak muhojirat jamiyatida xitoyning davoni xunuklashtirish va vaziyat nimi bo'lib kaikassun izili bilan tirishib tirmish davo uchun harakat qilayotgan tashkilotlarni yetim qoldirish siyosiya ishqa kirishdi turkiyada yashayotgan yuz ming uyg'urning iyg'irliqi ming kishilik holga tushib qoldi bu ahvol bizni to'lim echindirdi bu xaroblashgan holatimizga qarab o'zimcha biz davogar bir millatmi yoki davoxor bir millatmi deb o'ylab qolaman shosh va tirik turishimiz vatan millat va dinimizga ega chiqish mas'uliyatimiz va burchimizni ado qilish uchun davomliq tayoq tosh to'xmoq yeb turishimiz kerakmi namoyish yig'ilish va turlik safarvarlikka otlanishimiz uchun pot pot ota ona urug' tuqqanlarimizni go'ruga ilinishi yurt va xitoy bilan qilayotgan tijoratimiznin to'xtab sodimizning kasatlashishi vatanimizga kirib chiqa olmaydigan bo'lib qelishimiz kerakmi bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yili razil qonxor xitoy vatanimizni yutib olgandan keyin da'vo davogarlik bu millatga umumyuzlik parz bo'lgan emasmi bu vatan millatning onasi emasmi bu aziz millat bir cho'ng oila emasmi bu aziz vatanning har bir avlodi yurtlari tog'lari cho'l boyovallari etiz erihlari tosh cholmilari hatto it mushuklarigacha hammasi sharqi turkiston xalqining qimmatliklari amasmi o'g'ri va tajovuzchini uyimizdan qo'g'lab chiqargan vaqtda vatandagi hamma kishi nijot topmaqdi biz alhamdulilla bu qiyinchiliklarni boshdin mo'lcharlab yo'lga chiqqan kamchiliklarimiz va ortiqchiliklarimiz xato va to'g'rilirimiz bilan bu davoni ibodat va jihod deb etiqod qilg'achqa vaziyat va və sharoitning qandaq bo'lishidan qat'iy nazar yo'limizdan adashmay yaltaymay va umidsizlik oldida tiz pukmay manzilga qarab izchilliq va astoydillik bilan borliq kuch va imkoniyatlarimizni ishqiselib favqul oddi terischanlik ishida ilgirlaverimiz hidoyatulla o'g'izxon xalqaro sharq turkiston tashkilotlar birligi raisi